Amir sizlarga batafsil ajoyib holda tushuntirib beradi. Summasini aytmayman, summa sir bo'lib qolsin. Ekrandagi nomerga xabarlashasizlar. Ekrandagi nomer sizlarga отвечать qiladi. Hammamiz maqtashdi uni. Ketash. Bismillah, alhamdulillah, salatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli meni kuzatuvchilarim, подписчик larim, mana bugun Qorabuloq dahasiga keldik. 100-maktabni oldida. Shu yerda mana shu xonadonimiz, koshonamiz sotiladi ekan. Bu xonadonimizni ko'rsatib o'tib ketadigan bo'lsam, ikki tomonda ход i bor. Vaqtin kirishga bo'ladi ekan, vaqtin kirishga bo'ladi. И 10 sotix toza yer. Озеленение mana shu oldi qoldirilgan. Yuringlar, ko'rsataman man sizlarga. Hozirgi kunda bilasizlar, yer muammo, uy ham muammo, solish ham yer yo'q. Shuni inobatga olgan holda biz mana yerimizni sotamiz, uyimizni. Uyimizni narxiga keladigan bo'lsak, narxini uyni ustida bir piyola choy ustida gaplashamiz dedi egasi. Qulay, удобно qilib sizlarga sotib beradigan bo'ldi bu uyni. Yerimiz 10 sotix uyi bilan, uyni joylashishi bilan 10 sotix yeri, шлакоблок забор olingan, oldlar vitraj, mana bundaqa plastik eshik ram, ikki tomonlama 3 eshik, oldin 3 joydan kirishga bo'ladi uyga. Mana ketdik. Uyni ichi mana terraskasi chiroyli, shinamgina. Xona bor. Gap ko'rasizlar. Qasdini men sizlarga yetkazib bera olmayman. Bu qandoq ekanda? Gap ko'ringlar mana. Uyimiz mana shu turishi. Цена siga keladigan bo'lsak, цена sini ham ekrandagi nomerga xabarlashasizlar. Ekrandagi nomer sizlarga batafsil javob beradigan bo'ladi. Ha, sen meni ko'rayotgan uy izlaysana. Sen uy izlaysana. Xabarlashsay mana uyga, mana uyga xabarlashsay. Xabarlash, xabarlash. Aka ukang bilan qirilmay chiqsay mana uyga, chiqsay, chiqsay. Ho. Uka, aka, chiqsay mana uyga. Aka ukang bilan qirilab bermay. Qarasay, sen uchun xizmat qilyapmiz-ku. Uy izlab. Hurmatli do'stlar, ekrandagi nomerga xabarlashinglar. Ekrandagi nomer sizlarga batafsil va ajoyib holda tushuntirib beradi. Summasini aytmayman, summa sir bo'lib qolsin. Ekrandagi nomerga xabarlashasizlar. Ekrandagi nomer sizlarga отвечать qiladi. Любое время. 24 ta 7 reklamamiz ishlaydi. 707 665 39 95 nomeriga xabarlashasizlar. Gaz, свет, suv bari kirgan uyga, kommunal услуга bari bor, inshaalloh. Mana. Ko'cha, mahalla tiyish, mana gaz kelgan mana. Ha. Alaykum assalom.